O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 36 yil to'lishi munosabati bilan samimiy tabriklayman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman, hurmatli ustozlar. 42.avloniy.uz platformasi orqali sizni davomatingiz to'g'ridan to'g'ri Avloniy instituti orqali nazoratga olingan. Soat 10 dan soat 13:00 ga qadar mashg'ulotlarimiz davom etadi. Sizdan ushbu mashg'ulotlarda faol ishtirok etish va hududingizda kasbiy rivojlanish soati mashg'ulotlarini mazmunli tashkil etish so'raladi. Buni har bitta bola yasaydi, yasayman deymiz, yasaydi. Keyin kayfiyatlaringda izhor qilinglar tumanchalar orqali deymiz. Yo'q, smaylikni yopishtirib qo'yasiz, Gulnora. Faqat yoniga hozirda magnitli, ya'ni chiqqan. Demak, birdan nima qildim, keyin kayfiyatini ko'raylik, mana bu kayfiyat yaxshi dedingizku, shunga yashildi, keyin sariq, yana yashil, shunaqa qilib yashil qo'ydim. 10 maktabdan yetakchi ustozimiz. Bugungi mashg'ulotlar qanday bo'ldi, ustoz? Paxtakor tumanida, demak, ustozlarimiz yakunlab bo'lishibdi. Do'stlik tumani. Do'stlik tumani. Do'stlik tumani 11 maktabdagi ustozimiz qani? Bugungi jarayonlar qanaqa bo'ldi, ustoz? Dars jarayonlari judayam yaxshi bo'ldi. Qiziqarli. Eng muhimi, biz bugungi belgilangan mavzu bo'yicha yetarlicha ko'nikmalarga bo'ldik. Hamda qo'shimcha yigit-qizlarni qolgan dars jarayonida shug'ullandik. Rahmat, ustoz. Mashg'ulotlardagi faolligingiz uchun tashakkur barchangizga.